mezbonlar. Barcha-barchaga to'ylar muborak bo'lsin, chaqaloqlar muborak bo'lsin, to'planamiz, Rahim va Rizoq rizqi bitib bo'lsin. Kichkintoylarimiz Muhammad hamda Mahmud ilk bora yaqinlari bilan diydor ko'rishar ekanlar. Barcha-barcha mehmon va mezbonlarni, kichkintoylarimizni va ularni oyijonisi, adajonisini o'rnimizdan turgan holda chiroyli qilib yuzlarida tabassum bilan, qarsaklar bilan go'zal sadolar ostida qarshi olishga taklif qilib qolamiz. Undan tashqari esa kichkintoyimiz eslatmalarimiz bor. Kichkintoyimiz tashrif buyurganlaridan so'ng bu jonlarimiz chiroyli qilib yaxshi